Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz alayhissalom sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajrga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ilm xazinasi. Muftiy Nuriddin Domla Xoliqnazarov hazratlarining rasmiy islomiy kanali. Azizler, insan daima Allah'ın nimetinden bahraman bo'lib, yaxshi yashashga o'rganib qoladi. Yaxshilikka, kengchilikka, qanday bo'lsa ham yaxshi sharoitga moslashib boramiz ekan. Bir paytlar kunlar juda issiq bo'lgan paytlarda ota-bobolarimiz kunni issig'idan ma'lum bir o'zlarini qodir bo'lganicha saqlanishgan. Uylarga toklar ekilgan, salqin anhorlar bo'ylariga o'tgan. Keyinchalik bir yoshroqlar kattalarni ota-onani qo'llarda yelpib turgandir. Mana bundan keyin maxsus shamol qiladigan asbob-anjomlar chiqdi. Undan keyin hozirga kelib esa mukayif deymiz arabchasiga konditsionerlar chiqdi. Hamma uyda soya salqin qilishga harakat qiladi. Mikroklimat deb qo'yamiz, suvlar sochamiz. Xullaski hamma intiladi, issiqdan qochadi. Lekin ozgina sabr qilsak bu issiq o'tib ketadi. Qolaversa bu juda ham dahshatlik ham emas. Bir ozgina salqinga o'tganda uni issig'ini taftidan o'zimizni ehtiyot qilishimiz mumkin. Lekin azizlar, qiyomatda shunday issiq bo'ladiki, shunday harorat ustun bo'ladiki, eng yomoni, eng dahshatlisi qochadigan salqin joy topa olmaymiz. Tanggacha keladigan salqin bo'lsa edi, soya bo'lsa edi deb qolamiz. Biz mana shu kunga tayyorlanishimiz kerak azizlar. Ba'zan bolalarimizni boshidan issiq o'tmasin deb hamma sharoitini qilamiz. O'zimiz ham boshimizdan issiq o'tishligini ehtiyotini qilamiz. Lekin uzoq yillar qiyomatda mahshargohida ham quyosh nayza barobari kelib qolgan bir palladagi issiqlikda soyaga qochishlikni bu dunyoda hayot bo'lib turganimizda tayyorgarligini ko'rishimiz kerak. Qiyomat qoyim bo'lganda quyosh nihoyatda yaqin kelib qolar ekan azizlar. Shu darajada issiq bo'lib ketar ekanki mahshargohda turgan odamlar chidab bo'lmas darajaga keladi. Mahshargohda 50 ming yil turiladi. U mahshargohda bir kuni 50 ming yilga teng hozirgi hisobimizga. Birinchidan quyosh kelib qolganligidagi issiq va insonlarni bir-biriga jips turganligidagi o'zlarini haroratidan chiqadigan issiqlik hamda o'sha kunda do'zaxning olovi insonlarga yaqin kelib turadi. Uch tomonlama issiqlik bo'ladi. Odamlar tanasidan chiqqan terlari gunohlariga qarab miqdoricha ko'milib turadi. Kimdir topig'igacha, kimdir tizzasigacha, kimdir beligacha, kimdir yelkasigacha, kimdir tamomila badandan chiqqan terlarga botib turadi. Qani endi soya bo'lsa-yu rohatlansa, lekin topa olmaydi. Hatto shu darajada bo'lib ketar ekanki, odamlar mahshargohda qiynalganlaridan tezroq hisob kitob bo'lsa-yu do'zaxqa kiradigan bo'lsa do'zaxqa, jannatga kirsa jannatga kirsa devorar ekan. Mana shunday deb yuborar ekan qiynalganidan. Lekin mehribon Robbimiz payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam orqali mana shunday dahshatli issiq kunlarida biz uchun maxsus tayyorlab qo'ygan soya salqin joy borligini aytib o'tib ketdilar. Bunga harakat qilishimiz kerak ekan. Bugun sizlarni azizlar birgalikda mana shu soyada qiyomatda hamma qiynalayotganda rohatlanib turadigan bir soya ostiga chaqirmoqchimiz. Buni Rasulimiz alayhissalotu vasallamning quyidagi hadislari orqali o'rganamiz. Imom Buxoriyda Hazrati Abu Hurayra radhiyallohu anhu tomonidan rivoyat qilingan ushbu hadis. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam shunday dedilar: Sab'atun yudhilluhumullohu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. 7 ta toifa kishi bor. Ularni Alloh o'zining soyasidan boshqa soya yo'q bo'lgan mahalda ushbu soyada soyalantiradi. Ya'ni 7 toifa kishini Allohning arshini soyasida turishlikka ijozat berar ekan. Bu yerda Alloh o'zini soyasi deganda Allohni o'zini soyasi tushunilmaydi, balki Allohning arshining soyasi. Mana shu Allohning arshini soyasida faqatgina 7 toifa kishi tura olar ekan. Sig'adimi deb o'ylaysizmi azizlar? Arshning kattaligiga shubha qilmang. Arsh shu qadar kattaki, u arshni ko'tarib turgan farishtalarni
kulağının yumuşağıdan yelkesine kadar joydagi masofa necha ming yil yo'l. Mana shunaqa farishtalar ko'tarib turadi. Shunaqa katta Allohning arshini soyasi bor. Endi tasavvur qiling, hech qanday soya yo'q mahalda. Shunaqa hamma doti fug'on qilib turgan mahalda Allohning arshini soyasida turishlik bu dunyodagi eng rohat joy. Hali jannatga kirmadi, hali hisob boshlanmadi. Lekin Alloh mana shu insonlarni qiyomatdagi dahshatdan ham, o'sha mahshargohdagi qiyinchilikdan ham ehtiyot qilib, o'z arshini soyasiga mehmon qilar ekan. Ular kim azizlar? Hammamiz bo'lishimiz mumkin. Faqat bizdan bunga harakat va taqvo kerak. O'sha 7 toifani payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam sanab berdilar. Birinchisi al-imamul adil, adolatlik imom. Va shabbun nasha'a fi ibadati rabbih. Allohni robbisini ibodati ila o'sib ulg'aygan yigit. Va rajulun qalbuhu muallaqun fil masajid. Va shunday kishiki uning qalbi masjidlarga bog'langan. Va rajulani tahabba fillahi ijtama'a alayhi va tafarraqa alayhi. Va ikki kishiki bir-birini Alloh uchun yaxshi ko'radilar, Alloh uchun jamlanadilar va Alloh uchun ajraladilar. ورجلٌ طلبته امراة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله. وشندي بر كشيكي وش سايدة تردگان اونا منصب دار بولگن یا گزل بولگن بر ایال زناگه تکلیف قلگن ده من اللهتان قرقمن دیدگان آدم. ورجلٌ تصدق أخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. Endi yana bitta kishi shunday kishiki, u Alloh yo'lida sadaqa qiladi va buni maxfiy tutadi. Hatto o'ng qo'li bilan berganini chap qo'li bilmaydi. Va 7-chi toifa, va rajulun zakarallohu xoliyan va fadat aynahu. Allohni xoli bo'lgan holatda eslaydi, zikr qiladi va yig'laydi, ko'zini yoshlatadi. Mana 7 toifa: adolatli imom, ibodatli yigit, qalbi masjidga bog'langan kishi, bir-birlarini Alloh uchun sevgan ikki kishi va zinodan go'zal va mansabli ayol chaqirganda Allohdan qo'rqaman degan kishi va Alloh yo'lida sadaqa qilib uni maxfiy tutadigan kishi, hatto o'ng qo'li bilan berganini chap qo'li bilan ko'rsatmaydigan darajada maxfiy qiladigan va Allohning xoli bo'lib eslaganda yig'laydigan kishi. Mana shular 7 toifa bo'lib Allohning arshini soyasidan joy olar ekan. Keling ularga yaxshiroq tanishib olaylik. Birinchisini al-imamul adil dedik. Adolatlik imom bo'lsa. Hozir adolatlik imom deganda hammamiz masjidning imomini tushundik. Hammada shu tasavvur bor. Albatta imom deganda masjidning imomini tushunib o'rganganmiz. Lekin bu yerda umumiy ma'noda imom deganda rahbar tushunadi azizlar. Hamma ma'lum bir miqdorda rahbar. Imom ham mehrobning rahbari. Mayli masjidning imomi bo'lsin. Lekin hamma rahbar berdi. Musulmonlarni hamma rahbar nazarda tutilyapti. Xoh u hukamo bo'lsin, xoh u bir korxonani rahbari bo'lsin, xoh bir ta'lim maskanini rahbari bo'lsin, xoh bir ishlab chiqarish sanoatining rahbari bo'lsin, xoh u oilani rahbari bo'lsin. Rahbar bo'lsa-ki, adolatlik rahbar bo'lsa, u albatta Allohning arshini soyasida turadi. Adolatlik musulmon rahbar. Rahbarlarni adolatli bo'lishligi mana shuncha muhim masala ekan azizlar. Adolat deganda mazlumga yordam berish, zulm qilmaslik, adolat bilan hammaga hukm chiqarishlik, ishchilarini bir-birlardan ajratmaslik, biriga ko'proq vazifa berib, ikkinchisiga ozroq berib, haqqini bir xil qilib, biriga imtiyoz berib, birini qiynamaslik. Qo'yingki, adolat mezoni, shar'iy adolat mezoni qanday bo'lsa, mana shunga amal qilgan har bir rahbar inshaalloh Allohni arshini soyasidan joy topadi. Adolat shu darajada bo'lish kerakki, azizlar, tashqaridan ko'rgan odam hamma uni adolatiga shubha qilmasin. Umuman hamma joyda har bir rahbar, oilada ota ham adolat bilan turish kerak. Korxonalarda ham adolat bilan tursakkina, inshaalloh, adolat bilan turgan har bir rahbar, imom Allohni arshini soyasidan joy oladi. Agarki u masjidning imomi deb to'g'ridan-to'g'ri tarjima qilinganda ham imomga ham adolat talab qilinadi. Adolat shundayki, haqni gapirishlik, shariatni to'g'ri ko'rsatishlik, halolni halol deyishlik, haromni harom deyishlik. Odamlarni ezgulikka, amr ma'ruf to'g'ri yo'lga boshlashlik,
Mana shu ishida adolat bilan tursa, bu ham inshaalloh Allohning arshini soyasidan joy oladi. Ikkinchi Allohning arshini soyasidan joy oladigan kishi. Va shabbun nasha'a fi ibadatillahi yoki fi ta'atillahi keladi ikkinchi bir rivoyat. Shabbun deb yigitni aytadi, o'smirni aytadi. Nasha'a fi ibadati robbihi. Robbisining ibodati ila o'sib ulg'aygan. İkincide ta'atillahi dedi. Allah'ın ta'atı bilen katta bo'lgan. Yoshligidan mana shu ibadet ile o'sib ulg'aygan. Mana shunday yigit Allah'ın arşini soyasidan joy oladi. Bu faqatgina namaz o'qib qo'yayotgan yigitlarni tushunmaslik kerak. U bütün hayotini Allah'a ta'atga bag'ishladi. Allah qaytargan narsadan qaytdi. Nima uchun ayni yigit kishi nazarda tutilyapti? Chunki gunohlarga eng beriladigan yosh mana shu yosh o'smirlik. Mana hozir o'smirlar, yigitlar bizni eshitib turgan bo'lsangiz, Allohning arshini soyasidan joy olmoqchi bo'lsangiz, mana shu ibodatla unib o'smoqlik kerak. Toatla unib o'smoqlik kerak. Bu faqatgina namozni o'zinigina tushunmaslik kerak. Namoz, roza, zakot emas, faqat buni emas, bu ibodatlarning gul tojalari. Ammo lekin ko'zimizni haromdan olib qochish, zinodan qochish, fahshdan qochish, birovni haqqiga tajovuz qilishlikdan qochish, yomon fe'llardan qochish, bularning hammasi ham Allohning to'ati. Shuning uchun bu narsalarni qilinmaydi. Agar bularni ham maromiga, maqomiga yetkazib, butun hayotini o'zini payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning sunnatiga muvofiq qilib o'sib ulg'ayotgan, to'atda, ibodatda, taqvoda turgan yigitlar bo'lsa, inshaalloh Allohning arshidagi soyasida. Bismillahirrohmanirrohim. 7 ta toifa kishi bor. Ularni Alloh arshini soyasida soyalantiradi. O'sha 7 toifani payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam sanab berdilar. 3-chi kishi urajulun qalbuhu muallaqun fil masajid. Bir kishiki uning qalbi masjidga bog'langan. Masjidni yaxshi ko'radi azizlar. Masjidga kirib, qaytib chiqib ketayotganda yana masjidga kelgisi keladi. Masjidning ichiga kirganda rohatlanib qoladi. Chunki bu yer yuzidagi Allohning baytlaridan bir bayt. Doimo masjidga oshiq bo'lgan, doimo masjidga intilgan, iloji boricha masjidda ko'proq ibodat bilan mashg'ul bo'lgan odamlarni qalbi masjidga bog'langan deyiladi. Ha azizlar, mu'min masjidga kirganda rohatlanadi. Bizni boshqa qayerda rohatlanadigan joyimiz bor azizlar. Boshqa biror bir joyda masjidni topayotgan rohatimizni topa olmaymiz. Boshqa joyda ko'zimizga yosh olsak, nega yig'layapti ekan? Biror bir musibatga tushdimikin deb gumonlanadi. Lekin yagona ko'zimizga yosh olib, peshonamizni sajdaga qo'yib, nola qilib duo qiladigan joy mana shu Allohning baytlaridan bir bayti masjiddir. Masjidni sevgan, masjidga muallaq bo'lgan kishilar inshaalloh qiyomatda Allohning arshini soyasidan joy olar ekan. Keyingisi va rajulani tahabba fillahi ijtama alayhi va tafarraqa alayhi. Ikki kishi bir-birini Alloh uchun yaxshi ko'radi. Ko'rishganda ham Alloh uchun ko'rishadi, xayrlashib ajrashib ketayotganda ham Alloh uchun xayrlashib ketadi. Ya'ni doimo bir-birini Alloh uchun yaxshi ko'radi. Alloh uchun yaxshi ko'rish azizlar, bu hech narsa talab qilinmaydigan muhabbat. Ikkita mana shunday kishi bo'lsa, bir-birini yaxshi ko'radigan do'st bo'lsa, Alloh uchun bo'lsin. Uni mansabi, uni dunyosi, uni quvvati uchun emas, faqat Alloh uchun. U undan hech narsa so'ramaydi. Biz mana shu Alloh uchun sevishni darajasini bilmaganligimizdan haligacha bir-birimizga Alloh uchun sevadigan do'st topishlikka qiynalyapmiz. Yo mansabdor bo'lish kerak, yo amaldor bo'lish kerak, yo boyligi bo'lish kerak, yo tanish bilishi ko'p bo'lish kerak, bizga foydasi yetib turish kerak. Mana shu odamni yaxshi ko'ramizmi? Yo'q azizlar. Allohni yaxshi ko'rgan, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni yaxshi ko'rgan odamni yaxshi ko'ramiz. Va uni Alloh uchun yaxshi ko'ramiz. U ham bizni shunday yaxshi ko'radi. Ko'rishganimizda ham bir-birimizni Alloh uchun ko'rishib yaxshi ko'ramiz. Boshqa hech qanday narsamiz yo'q. Ana o'sha Alloh uchun yaxshi ko'rishlik bo'ladi azizlar. Mana shunday agar kim Alloh uchun bir-birini yaxshi ko'rgan bo'lsa, u insonlar ham Allohning arshini soyasidan joy oladi. Orajulun, yana bir kishiki, talabatu imra'atun zatu mansibin va jamali. Mansabda, jamolda chiroylik bo'lgan, mansabdor bo'lgan, boy, badavlat bo'lgan ayol fahshga, zinoga taklif qiladi. Uni ko'rgan yigit yoki erkak unga qarab inni axofulloh, men Allohdan qo'rqaman degan odam Allohning arshini soyasidan joy oladi. Nima uchun?
Çünkü bu narsa qiyin narsa azizler. Ham jamolda, ham mansabda balan bo'lgan hiç kimga bildirmasdan taklif qilsa, bu taklifni inkor qo'yishlik uchun yüksek derecede matonat kerak. Hammani ham qo'ldan kelmaydi. Bir hikoya o'qigan edim. Bir yurtda qishloqdagi odamlarning uyiga o't ketib qolibdi. Bir xonadon yonib ketib, u yerda juda bir soliha qiz bor edi ekan, haliki qiz uydan qochib chiqibdi. Qochib chiqib o'rmonga kirib ketibdi. O'rmonga kirib adashib qolib, oxiri ibodatxonaga borib, taqqillatsa ichkarida bir yigit ibodat qilib o'tirgan ekan. Qur'on o'qib o'tirgan ekan. Kirishlikka ruxsat so'rabdi. Yigit yolg'iz qabul qila olmasligini, boshqa hech kim yo'qligini, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ayol kishi bilan nomahram bir joyda xilvatda turmasligi taklifini eslatibdilar. Lekin qiz yig'labdi. Musulmon sifatida yordam bering. Hozir qaytib qanday boraman? O'rmonda man hayvonlar bor, yomon odamlar bor debdi. Shunda noiloj qolgan talaba yigit masjidga uni kirgizibdi. So'ng o'zi boshqa joyda ibodat bilan mashg'ul bo'libdi. Ertalab tong otib, qizning uyidagilari izlab-izlab topib kelishdi. Qarasaki xayriyat masjidda ekan. Qizni olib, senga hech narsa bo'lmadimi deyishdilar. Yo'q, hech narsa bo'lmadi. Shunda kelgan qizning mahramlari qizni kutib xonaga olib kirgan yigitga minnatdorchilik bildirmoqchi bo'lib qaraganlarda haligi yigitning barcha barmoqlarini kuyib ketganini ko'rishdi. Hamma barmoqlari kuyib qolgan ekan. Ular o'rtaga olishdi. Nega barmog'ingiz kuygan dedi. Ya hech narsa mana singlingizga hech narsa bo'lgan yo'q olib keting dedi. Ular shu gapni aytmaguningizcha barmog'ingizning kuyishi sababini aytmaguningizcha ketmaymiz deb turib oldi. Shunda yigit ularga qarab shunday dedi. Men bu singilni qizimizni masjidga qabul qildim. Bir chekada Qur'on o'qib o'tirgan edim. Shayton meni vasvasa qila boshladi. Qara, go'zal bir qiz o'tiribdi-ya. Mana shunday o'tirsa-yu sen bu yerda ibodat bilan avora bo'lyapsan. Bunaqa imkoniyat boshqa bo'lmaydi dedi. Shunda men qo'rqib ketdim-da, qo'limni shamga tutdim barmog'imni. Shamda kuydi. So'ngra og'ridi. Men o'zimga aytdim, nafsimga aytdim. Qara, bitta shamda kuygan barmog'ingni azobiga chiday olmayapsan. Ertaga do'zaxni azobi bundan battarroq bo'ladi. O'zingni qo'lga ol dedim-da, yana ibodatim bilan mashg'ul bo'ldim. Bir oz turib yana shayton vasvasa qildi, yana men barmog'imni shamga tutdim. Shunday qilib ertalabga shu holatda turdim dedi. Qizning akukalari, qomi qarindoshlari yigitning taqvosidan hayron qoldilar va qizni olib ketishdi. Ertasiga qiz tomonidan taklif berib, mana shu qizga uylanishligini va bunday taqvodor kuyov izlab yurib Alloh nasib qilganligini so'rab iltimos qilishdi. Qarangki azizlar, nima demoqchimiz? Hatto mana shunaqa holatda qiz o'zi taklif bermasa ham shayton vasvasa qilyapti. Endi o'zi taklif qilib tursa, ham jamolida bo'lsa, ham mansabi baland bo'lsa, bundan yuz o'g'irib, men Allohdan qo'rqaman deyishlik oson emasligi uchun ham Alloh taolo unga arshni soyasidan joy beryapti. Albatta bu mu'min uchun, taqvodor odam uchun juda osondir. Lekin mana shu taqvo Alloh uchun bo'lishi kerak. Va men Allohdan qo'rqaman deya bilgan inson o'zini zinodan, haromdan olib qochgan har qanday kishi, bu yerda biz erkak kishi deb aytyapmiz, rajulun deb, bu ayollarga ham taalluqli. Mana shunday taklif bo'lganda o'zini haromdan olib qochgan ayol ham inshaalloh Allohning arshini soyasidan joy oladi. Keyingi odam, va rajulun tasaddaqa fa akhfaha. Shunday bir kishiki Allohning yo'lida sadaqa qiladi, uni mahfi qiladi. Shu darajada mahfi qiladiki, bu yerda hatto mubolag'a bilan tushuntirilyapti. Hatta la ta'lamu shimalahu ma tunfiqu yaminuhu. Hatto chap qo'li o'ng qo'li bilan bergan narsani ko'rmaydi. Mana shunaqa mahfi sadaqa qiladigan odam ham arshni soyasidan joy olar ekan. Bu ham juda qiyin azizlar. Hozir mana shu mahfi sadaqa o'zi qiyin. Masjidlarda shunaqa bo'lib ketadi. Ba'zan domlalarimiz minbarda turib asosiy mavizadan chetlagan holda 10 daqiqalab qalonchi 10 so'm berdi, pistonchi 5 so'm berdi deb o'qib berishga majbur bo'ladi. Odamlar kelib menga ba'zida aytayapti, nimaga bunaqa qalon masjidda 10 daqiqa shu duoni o'qiydi. Men o'sha masjidda imomini chaqiryapman. Domla, nega bunaqa qilasiz? Har jumada palonchi mincha berdi, 5 so'm berdi, 10 so'm berdi deb o'qiysakan desam, domlalar aytayaptiki, domlajon, biz ham buni xohlamaymiz, lekin o'sha masjidga 5 so'm, 10 so'm bergan odam agar ismini o'qimasak, jumadan keyin bizni oldimizga kirib g'alva qilyaptilar deb. Nega o'qimaysan deb. Ko'rdingizmi? Inson doim qilgan ihsonini, sadaqasini ko'rsatishga harakat qilib qolar ekan. Lekin agarki shunday ihson qilsa-yu, uni hech kimga bildirmay maxfi tutadigan bo'lsa, ertaga tangichalik soya yo'q bo'lgan paytda
Allah'ın arşının soyasından joy olar edi. Bunun için harakat qilishimiz kerak. Hamma sadaqalarimizni maxfiy qilishimiz kerak azizlar. Hiç kimga riyo qilmaslik kerak. Allah uchun qilish kerak. Bunu birovlarga bildirishligimiz uchun emas, chunki bu fisabilillah qilinadi o'zini nomi bilan. Ya'ni Allah uchun qilinadi. Sahobalar shunday bo'lganlar, Allah uchun qilganlar, ketaverganlar, unutganlar kimga qilganini. Bizning eng katta illatimiz bir odamga bir yaxshilik qilib, sadaqa qilib qo'ygan bo'lsak, 30 yilda ham uni esimizdan chiqarmaymiz. Ana bu narsa chapaq. Demek biz ihson qildikmi, sadaqa qildikmi, buni unutaylik. Shunda arshni soyasidan joy olamiz. Va eng oxirgisi azizlar. Wa rajulu zakarallohu xoliyan va fadat aynahu. Bir kishiki xoli bo'lib Allohni eslaydida ko'ziga yosh oladi. Alloh uchun yig'laydi. Mana shu inson ham arshni soyasidan joy oladi. Bugun mana shu bizga imkoniyat azizlar. Alloh uchun yig'lay olyapsizmi? Yig'laymiz. Ba'zan ko'p narsalar yig'lashimizga sabab bo'ladi. O'tib ketgan ota-onamizni xotira qilib yig'laymiz. Jismimizda kasallik bo'lsa, oqibatini o'ylab yig'laymiz. Kimlardandir qarzimiz bo'lsa, uzolmasdan yig'laymiz. Dunyo ishlari tashvishi bilan yig'laymiz. Ehtimol shu yig'imiz ham jaynamozda turib bo'lar. Lekin yig'i odatda Alloh uchun bo'ladi. Ikki xil. Biri Allohdan qo'rqib yig'laydi, azobidan qo'rqib yig'laydi, gunohlarini eslab. Ikkinchisi Allohning bergan ne'matlariga shukr qilib yig'laydi. Mana shu Alloh uchun yig'lash bo'ladi. Kim Alloh uchun yig'lasa, kim Alloh uchun ko'zidan yosh chiqarsa, birovlarga ko'rsatib emas, bitta xoli qoldi, hech kimga ko'rsatmasdan, u insonga arshning soyasidagi joyi muborak bo'lsin. Azizlar, mana shu 7 toifadan bittasi sizsiz. Siz bo'lishingiz mumkin, men bo'lishim mumkin. Faqatgina bunga bir ozgina Allohdan so'rab, Allohning yordami bilan harakat qilaylik. Xohlardimki, bizni eshitib turgan hammalarimiz qiyomat qoyim bo'lganda Allohning arshini soyasida birga turib, ushbu hadisni eslab, mana shunga amal qilganligimiz uchun bugun biz Allohning arshini soyasida turibmiz, deydigan baxtli mu'min musulmonlardan bo'lishligimizni nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatulloh.